Bugungi dasturimizda Qozog'iston, Qirg'iziston, Ozarbayjon teatrlarining yetakchi yakkaxonlari Emil Sakabov, Gleb Kim hamda Mansum Ibragimovning ijodiy yo'li. Assalomu alaykum. Bugun biz yana opera olamiga tashrif buyurishga qaror qildik. Bu betakror san'at odamlariga benazir hissiyotlar, zavqli soniyalar taqdim etadi. Mazkur dasturimizda 3 nafar opera teatri yakkaxoni haqida hikoya qilamiz. Ular xalq mehrini qozongan taniqli yulduzlar. Bu san'atkorlar spektakllarini tomoshabin intiqib kutadi. Zallarda igna tushsa o'rin topilmaydi. Opera yakkaxoni uchun sahnaga chiqqan har bir soniya quvonchga to'la bo'lishini aytsak mubolag'a emas. Premyeralar esa artistlarga qanot bag'ishlaydi. Endi dastlabki video materialimizni tomosha qilaylik. Suratga olish guruhimiz Almatidagi taniqli opera teatriga to'satdan kelib qolmadi. Don Pasquale spektaklga tayyorgarlik qanday ketayotgani biz uchun juda qiziqarli bo'lganini yashirmaymiz. Tez kunlarda esa Abay nomli opera va balet teatrida Gaetano Donizettining 3-chi operasini sahnalashtirish rejalashtirilgan. Spektakl postanovkachisi hamda liboslar rassomi taniqli italyan rejissyori Matteo Mazzoni u avval ham qozog'istonlik artistlar bilan birga ishlagan. Bunday ijodiy hamkorlik menga huzur bag'ishlaydi deydi u. Bu safar u o'zgacha ilhom bilan vazifasiga kirishdi. Matteo Buffaning hazil bilan yo'g'rilgan operasini sahnalashtirishga kirishadi. Italiyalik buyuk bastakorning boshqa operalar bilan taqqoslaganda Don Pasquale postanovkasi ancha murakkab, musiqiy materiali ham boshqacha. Usually in Europe they choose the singers more for the voice than for the beauty. Bilasizmi, Yevropaning boshqa teatrlarida ma'lum bir postanovka uchun yakkaxonlarni saralashda uning qiyofasi mos bo'lishi shart emas, muhimi ovozi to'g'ri kelsin degan qoidaga rioya qilinadi. Shuning uchun ham artistlarning ko'p qismini o'rta yoshdan oshganlar tashkil etadi. Abay nomli davlat opera va balet teatriga qadam qo'yar ekanman, bu yerda mutlaqo boshqacha muhitni hissetdim. Bu yerda men qobiliyatli, aqlli, go'zal va xushqomat yoshlarga duch keldim. Ularning ovozi ham risoladagidek. Hozir mehnatim natijasini, mevasini ko'rishga shoshilayotganim sir emas. Premyerani betoqat kutyapman. Kazakistan Almaty public. Don Pasquale operasidagi asosiy personajlardan biri doktor Malatesta. Bu partiya bariton ovozida yakkaxonga moslab yozilgani hammaga ma'lum. Shuning uchun uni ijro etish baxti hammaga ham nasib etavermaydi. Ayni vaqtda men teatr yakkaxoni Emil Sakabov haqida to'xtalishni istardim. Doktor Malatesta is like Ulisse. Doktor Malatesta juda ko'p hiylagar obraz, aqlli hisobni biladi, boshqalarni yo'rig'iga yurgiza oladi. Bir muammoni yechayotgandek tuyulsa ham, aslida yangi muammolar yaratayotgan bo'ladi. Emil mana shu obrazga juda yaxshi kira oldi. Uning basharasini ochib ko'rsatdi. Natijada mening ishim ham birmuncha yengillashdi. Albatta, uning obraziga kirish uchun mehnat, vaqt talab qilinadi. Biroq bu ishimiz zoya ketmadi. Emil o'z partiyasini ko'ngildagidek ijro eta olishi aniq. Роль доктора Малатесты в опере «Дон Паскуале» является одной из, наверное, главных, которые проходят через всю оперу. «Дон Паскуале» — операсыдагы доктор Малатеста бош роллардан бара. Уны пасановканың бошыдан ахырыгача сахнада көре вересіз. Доктор Малатестаны «Севилья Сартароши» операсыдагы «Фигаро» образыга ухшатим келады. Айтмақчы, мен театрда «Фигаро» персонажына хам ойнаймын. «Дон Паскуале» — ажойып мусыкли материалы. Гюзел ансамбллары хамда ариялар билан лол қалдырады. Мен халыгача издаништаман. Томошобин хукумега яна кандай ренглар олып чықыш хақыда бош қатырыяпман. Я стараюсь сейчас вот искать те краски, которые я вынесу на сцену для своего зрителя. Emil Sakabovni ko'pchilik omadi chopgan odam deb hisoblaydi. Buyuk shaxmardon Abilovdan ta'lim olgach, Almatidagi opera teatriga ishga kirish uchun ariza yozdi. Baxti bor ekan, ko'plar orzu qilgan yerda mehnat qila boshladi. Kuchli jamoaning teng a'zosiga aylandi. Ko'pchilikka maqbul, taniqli yakkaxon artist bo'lib yetishdi. Так получилось, что в мой любимый театр Гатоп имени Абая я как-то пришёл сразу в бой. Потому что
Özüm sevgan teatrda ish boshlashim bilan yeng shimarib ishga kirishdim. Teatr truppasiga qabul qilingan paytimni unutmayman. Aprel oyi edi. Mayda esa Carmen operasi premyerasi kutilayotgandi. Новая постановка оперы Кармен. И так получилось, что hali teatr jamoasi bilan to'la tanishib, teatr oshxonasini tushunib ulgurmagan vaqtlarim edi. To'satdan premyerada qatnashishimni aytildi. Sehrli sahnada san'at ko'rsatdim. Teatr mavsumi yopilib, dam olishga ketdik. Keyingi mavsum ham yaxshi yangiliklarga to'la bo'ldi. Yevgeniy Onegin, Madam Butterfly kabi yirik postanovkalar qo'yila boshlandi. Kloyim operasiga qizg'in kirishib ketdim. Mana shu tariqa bir necha yil ichida teatrimiz repertuarini yodlab oldim. Вводиться сразу в крупные спектакли, такие как Евгений Онегин, Мадам Баттерфля исполнял консула Шарпеса, Золушка Россини. И так постепенно, постепенно, за какие-то несколько лет, конечно же, с большим удовольствием пришлось освоить весь репертуар, практически весь баритоновый репертуар нашего театра. 86 yillik tarixga ega bu teatrning opera repertuari yetarlicha boy ekanligi aniq. Bu sahnada qanchadan-qancha iqtidorli odamlar san'atini namoyish qildi. Shu bois, bugungi yakkaxonlar katta avlod vakillari shuhratiga soya solmaydigan darajada hunar ko'rsatishi juda muhim. Zero tomoshabinni aldash imkonsiz. Ко всем своим ролям я стараюсь подходить. Har bir rolimga diqqat bilan tayyorlanaman. Chunki o'zimning qarshimdagina emas, meni ko'rish uchun kelgan ulkan auditoriya qarshisida ham mas'uliyatni his etaman. Tomoshabin ba'zan olqishlaydi, ba'zan ayamay tanqid qiladi. Иногда критикуют или ещё что-то. Shunday bo'lsa-da, ko'pchilik san'atsevarlar Emilni yorqin qobiliyati, yoqimli chehrasi hamda ajoyib vokal qobiliyati uchun hurmatlaydi. Tomoshabinlar uning yangi spektakllaridan qolib ketmaslikka intiladi. Xalqaro tanlovlardan zafar bilan qaytadigan kunlarini kutadi. Masalan, 2019-yilda u Iosif Evazov e'lon qilgan tanlov g'olibi deb e'lon qilindi. Он проводил интернет-конкурс, где нужно было отправить запись, и он выбирал выбирал певцов, с кем бы он исполнил ряд концертов в Европе. Вот. И u internet orqali tanlov e'lon qildi. U yerga ovoz yozib yuborish kerak. Nomzodlar orasidan tashkilotchi Yevropada o'tadigan konsertlarda birga chiqadigan artistni tanlab oladi. Konsertmeysterim Marina Altuxova yonimga kelib, balki qatnasharmiz degan taklif bildirdi. Rozi bo'ldim. Yozuvni tanlovning oxirgi kunida yuborishga ulgurdik. Iosif meni tanladi, darhol xabarlashdi. Hozir biz yaxshi do'stlarga aylanganmiz. U juda mehribon, kengfe'lli inson. Eng muhimi, o'z ishining mohir ustasi. Rafiqasi Anna Netrebko ham iqtidori bilan ko'pchilikni hayratlantirgan. Biz Gamburgdagi Elbis filarmoniyasida konsert berdik. Bu sahna Yevropaning, dunyoning taniqli maydonchalaridan biri sanaladi. O'sha yerda tashkil qilingan konsertlardan juda ko'nglim to'ldi. Bu mening eng yuksak muvaffaqiyatim deya olaman. Это одна из самых престижнейших площадок в Европе, можно сказать, во всём мире даже, где с большим успехом прошли наши концерты. Я считаю, что это одна из моих побед. Suhbat davomida Emil suratga olish guruhini teatr sahnasi ortidagi sirli dunyo bilan tanishtirdi. Parda ortiga xos sayohatga olib chiqdi. Сейчас мы находимся в очень сакральном месте. Hozir bir san'atkorlar muqaddas deb hisoblaydigan joyda turibmiz. Bu teatrning xosiyatli makoni, liboslarga atalgan xona. Aytmoqchi, Yevgeniy Onegin operasi personajlari liboslari ham shu yerda. Здесь висят костюмы с оперы Евгения Онегин. А в этой постановке Евгения Онегина
у моего персонажа. Евгений Онегин операсидагы каһраманым спектакль дәвамында берничә мәртәбә киим алмаштырады. Без хәзер премьерасыга таярланыяткан постановкада хам 4 мәртәбә киим яңгылайман. Вакыт ризлыгыдан санаклы секундлар арасында кыяфаны үзгәртүшкә туры килә дигән халатлар булады. Шуның өчен һәмишә мине куллап-куатлай дигән либос усталардан җыда миннәтдармын. За считанные секунды. Я вот здесь случайно нашел. Мен бу ерде Кармен операсыдагы Тореадора Эскамильо костюмын көрүп калдым. Заманауи постановка болгону үчүн бу байкер костюмы махсус тапшырык менен тигилген. Ярқынлыгы менен көздү куунатуучу мазкур кийим кийип алган Эскамильо сахна төрүнө чыгады. Очень красивая, яркая, где Эскамильо предстаёт перед зрителями в образе мотоциклиста, байкера. Сейчас идет активным ходом работа. Hozirgi vaqtda Don Pasquale operasiga qizg'in tayyorgarlik davom etyapti. Biz teatrimiz tikuv sexiga keldik. Bu yerda liboslarimizning o'ziga xosligi bilan tanisha olasiz. Kutilmagan uchrashuv deb shuni aytishadi. To'satdan kim bilan uchrashib qolganimizni ko'rdingizmi? Zarina Altınbayeva, teatrimizning yetakchi yakkaxon artisti. Assalomu alaykum Zarina. Ahvollaringiz qalay? Hammasi yaxshi. Bu ajoyib libos haqida gapirib beringchi. Bu mening qahramonim Narina ko'ylagi. Zarina, o'sha spektakldagi mening sevimli hamkorim deb bemalol ayta olaman. Что я могу сказать об Эмиле? Я его уважаю. Men Emil haqida nima deyishim mumkin? Uni aktyor, yaxshi inson, xonanda sifatida hurmat qilaman. Emil bilan birga ishlash menga juda yoqadi. Uning kasbiy mahorati haqida aytish shart bo'lmasa kerak. Faqatgina u teatrimizning nodir javohiri deb ta'riflab qo'ya qolgim keladi. Bunday o'xshatishni erkaklarga nisbatan ishlatib bo'lmaydi. Biroq u aslida ham teatrimiz olmosi. Uning qobiliyati barokkodan boshlab verizmgacha barcha repertuarni bemalol ijro etish imkonini beradi. Репертуары, начиная от барокко и заканчивая веризмом. Emilning aytishicha, u har bir yangi postanovka, yangi partiya va konsertni quvonib qarshi oladi. Sahnaga chiqishdan lazzatlanadi. Ayni vaqtda tanlovlar uning hayotida alohida o'ringa ega. Hali yoshligimdan hammasiga ulgurishim kerak, deydi u. Я стараюсь ездить на несколько конкурсов в год и слава Всевышнему, что они достаточно всегда успешные для меня. Одно дело, когда ты работаешь у себя в стране, а другое дело, когда ты выезжаешь на... Yiliga bir necha tanlovda qatnashishga intilaman. Ularning barchasi men uchun foydali bo'lganidan xursandman. O'zimizning mamlakatda hunar ko'rsatish bir masala, ammo xalqaro maydonga chiqib, dunyo sahnasi darg'alari bilan bellashishining zavqi bo'lakcha. Bu menga ma'naviy jihatdan turtki beradi. Yuksak cho'qqilarni ko'zlashimga sabab bo'ladi. Qozog'istonda olgan vokal bilimim dunyo bo'ylab raqobat qilishimga yetarli bo'lganidan mamnunman. Biz bunday tanlovlarga qatnashish emas, g'alaba qilish uchun boramiz. Бороться только за самые высшие награды. Layli Majnun operasi u sharq sahna san'atining birinchi qaldirg'ochlaridan bo'lgan spektakl. Mazkur ijodi bilan bastakor Uzer Gajibekov Ozarbayjon operasi asosini yaratdi. Bu asar tufayli yangi nomlar kashf qilindi. Shulardan biri nafaqat Ozarbayjonda, balki butun dunyo ahlini tengsiz ijodi bilan lol qilgan iqtidorli san'atkor.
1908-yilda 22 yoshli Uzer Gajibekov butun dunyoga tanilgan, shu kungacha nufuzli sahnalardan tushmay kelayotgan asarini yaratdi. Har qanday opera yakkaxoni undagi Majnun partiyasini ijro etishni orzu qiladi. Buning uchun keng diapazonli ovoz sohibi bo'lish yetarli emas. Operani ko'ngildagidek ko'rsata olish uchun aktyorlik mahorati ham juda muhim. Ayni vaqtda shoir Fizuli o'z asariga singdirgan falsafani ham teran tushuna olishi zarur. U Majnun va Laylining bir-biriga bo'lgan beg'ubor hissiyoti taqdir sinovlari va adolat mavzusini o'zida aks ettirgan qissa. Operaning dastlabki premyerasidan so'ng 111 yil o'tdi. Shu vaqt orasida Ozarbayjon tomoshabinlari sahnada Majnun obrazini talqin etgan ko'plab artistlarni ko'rdi. Ammo partiyaning ilk bora o'ynaganidan opera san'ati Majnun deb atalgan yakkaxon ham bor. Afsuski, bugungi kunda xalq artisti Mansum Ibrohimov bu rolni tez-tez o'ynamaydi. Ammo uning ishtiroki bilan spektakl o'tadigan kunlari zalda tanga tushadigan joy qolmaydi. İlk bora sahnaga chiqqan onlarimni sira ham unutmayman. Qattiq hayajonlanganim hali ham yodimda. Bir tomondan yuksak mas'uliyat hissi sezildi. Ikkinchi tomondan zalda taniqli musiqachilar, madaniyat arboblari, opera yulduzlari o'tirganini sezib turibman. Jiddiy tayyorgarlik ko'rdik. Hammasi ko'ngildagidek o'tdi. Tanqidchilar ham ijobiy baho berdi. Vaqt o'tgan sari o'sha premyera video tasmasini hech kimga ko'rsatmaslikka intilaman. Chunki yil o'tgan sari o'z qahramonimning yangi qirralarini ochishga, Majnun qalbini chuqurroq tushunishga odamni to'ldirib borishga ehtiyoj sezganman. Uning naqadar jafo chekayotganini aks ettirganimda o'z boshimdan o'tgan hissiyotlarni ham kiritishga urindim. Shu kabi Majnun obrazini ijro etar ekanman, har safar o'zimni charxlab, rolimni takomillashtirishga intildim. Mende artıq mənim üçün coğrafiyanın önəmi yoxdur. 1993-cü ildən başlayıb mən mana şu partiyanı icra etəmən. Hər bir pastanovkada qəhrəmanım bilan təkrar tanışayotgandek hiss etəmən özümü. Tamaşaçılar üçün mən Majnunman. Onların köpçülüyü əsl ismimni Majnun deyə oylaydı və mən bunu ülkən hörmət deyə qəbul qılaman. Hazırki vaxtda səhnədə Majnun obrazını oynayotgan artistlər köp. Amma mən üçbu simo orqalı opera sənəti aləmində tanıldım. Bunun üçün böyük insan Uzeyir Gajibekovdan juda minnətdarman. Səhnədə siz o Üzeyir bəyin ruhunu istəyirsiniz. Səhnəyə Majnun siması çıxqanımda iqtidarlı Gajibekovun ruhunu hiss qılaman. Har safar qalbim tozalangandek tuyuladi. Atrofimda qandaydir ilohiylik sezaman. Zero, o'z zamonining eng buyuklari bo'lgan ikki zot bu asarga qalb qo'rini sarflagan. U to'liq bilan sof muhabbatga yo'rilgan asar. Operada san'atimning namoyish etkinlar ekanman. Bu asarda erkak va ayol orasidagi tuyg'ulargina emas, butun olamga bo'lgan cheksiz ixlos va ishq tasviri ekanligini tushuna boraman. Asarda adolat, odamlar bir-birini tushuna olish zarurligi alohida tilga olinadi. Shuning uchun ham yurtimning, butun dunyoning Majnun deb atalishi menga nasib qilganidan sevinaman. Shuni his etarkanman, partiyani ijro etish anchagina osonlashadi. Bu narsa meni qanotlantiradi. Tabii ki, taraf müqabili çox önəmlidir, əlbəttə ki. Sahnədəki şirik həm mələkəli yəkkəxan və aktrisa boluşu cüda müxum. Çünki əsərinin fəlsəfi mənasını yetkəzi biriş asan eməz. Əgər artist simməzikə olgan rolgə kira olmasa, obrazını yetkəzi birişkə qiynələdim. Tamaşabilini həm işantır olmaydı. Şundan məmnun boləmən ki, mənim səhvdaşlarım, maharətli mütəxəssislər. Hazırki günlərdə Majnun partiyasını köp oynamayı qoyganım roz. Yıldə iki mərtə şu rolunu oynayman. Odatda səhnəgə öz tələbələrim bilən birgə çıxaman. Əlbəttə, onları mən çox sevirəm.
1908 yıldan bugüne kadar bu eser 1908 yıldan beri Leyla Majnun operası bizning opera va balet teatri repertuaridan mustahkam o'rin olgan. Shu kungacha biz o'nlab Majnunlar va Laylalarni ko'rganmiz. Ularning barchasini xalq iliq qabul qilgan. Teatr rahbariyati bu postanovkaga iqtidori yoshlarni taklif etganini aytib o'tishni istardim. 1993 yilda sahnada bosh partiyani birinchi marta Mansum ijro etdi. O'sha vaqtlarda truppa asosan yoshlardan tashkil topgan. Premyeraga 8 oy tayyorlandik. Kuniga 6 soatda partiyalarni takror va takror mashq qildik. Mansum tomoshabinga o'sha ko'rinishda yoqib qoldi. Layla rolini esa o'shandan beri Mansum bilan birga o'nlab aktrisalar ijro etdi. Bu opera Ozarbayjon jamoatchiligiga ham, gastrol safarlarimiz o'tgan mamlakatlardagi san'atsevarlarga ham juda yoqdi. Tomosha hozir oldu. Ko'plab artistlar Layla partiyasini ijro etdi. Ularning hammasi qobiliyatli qo'shiqchi, aktrisalar edi. Shu kunlarda Layla obrazini studentim, Ozarbayjonda xizmat ko'rsatgan artist Arzu Aliyeva sahnaga olib chiqadi. U o'z kasbining tengsiz ustasi. Shuning uchun ham uning san'at cho'qqilarini zabt etaverishiga ishonaman. Ve sözün açığı o kadar mənə çətin gəldi, hiç xəyalıma keçirtmə, yəni xəyalıma gəlməzdi ki, mən də Leyli kimi səhnəyə. Leyli partiyasını icra etdəmən deyib heç oylama gəndim. Bunun üstüge Mansum kəbə iqtidarlı şəxs bilən bir səhnəgə çıxış, hamma ham nasib qıla verməsləgi anıq. Avvəligə ota mürəkkəb obrazlıgını gördüm, qorxdım xəm, amma vaxt otgən sayın, maskur partiyanı icra etişgə aşıqayotkanımını, his qılayotkanımını düşündüm. Bu rolunu icra etə olmayman. Mansum İbrahimov kəbə iqtidarlı artist dərəcəsigə kotarılıb, o bilən bir səhnəni bo'lisha olmayman degan xavotir bor edi. Umid va gumon yuragimni kemirardi. Ko'p tayyorlandik. Qahramonimni, musiqani, matnni his etishim zarur bo'ldi. Hamma qo'lidan kelganicha yordamini berdi. Mansum Ibragimov o'sha asardagi barcha partiyalar va rollar sirini yaxshi biladi. Shuning uchun u menga yordam berdi. Maslahatini ayamadi. Seni görende gedar aldan ixtiyor. U Leyli kim o'zini his edir. Arzu sahnada o'zini Laylidek his qiladi. Ba'zida roliga shu qadar kirishib ketadiki, o'pkasi to'lib, yonoqlari qizarib, yig'lab ham oladi. Bu narsa barcha aktyorlarning ham qo'lidan kelavermaydigan narsa. Arzu vaqt o'tishi bilan mahorati ortib, o'z qahramonining boshqa qirralarini ham ko'ra olishiga ishonaman. Yaxshi xonanda bo'lmoq olar, ama yaxshi opera teatrini yaxshi ifodasi olmoq çox çətindir. Çünki burada obraz tələb olunur. Burada aktyorluq, səhnə plastikası, görkəm hər bir şey. Çünki lirik qəhrəman obrazıdır. Ona görə də opera san'atining ma'nosi nimada? Yaxshi qo'shiqchi bo'lishing mumkin. Opera teatri artisti deb nom qozonish qiyin emas. Ammo bunda ko'plab faktorlar bor. Plastika, qomat, harakatlanish, hissiyotlarni ko'rsata olish, ijro qobiliyati. Opera teatri betakror ta'sir ko'rsatadigan, ma'naviy oziqa beradigan maskan. Bu yer mening ikkinchi uyim, muqaddas makonim hamda betakror taassurotlar uchun san'atsevarlarning shu dargohga kelishi meni mamnun qiladi. Bu qo'shiqchi to'g'risida so'z ketganida hamma darhol uning ajoyib vokal texnikasi hamda aktyorlik mahoratini tilga oladi. Bu qo'shiqchi kim? Savolimizga Bishkekdagi muxbirimiz javob beradi. Tomoshabinlar zalida chiroq so'ndi. Dirijor o'z pultiga yaqinlashib keldi-da, qo'lining sehrli harakatlari, tayoqchasiga jo'g' bo'lgan iqtidori bilan tinglovchi e'tiborini jalb etganicha sehrli musiqa chamani sari yetakladi. Abdillas Maldivoyev nomli opera va balet teatri sahnasida Gioacchino Rossinining mashhur operasi Sevilya sartaroshi qo'yildi. Bu komediya syujetiga to'xtalib o'tsak, vasiylikka olgan odam yoshgina qizga uylanib olishni istaydi. Shu vaqtda qizning sevgilisi bu to'yga qarshi qat'iyan harakat qilib, turli hiylalar ishlatadi. Dunyo taniydigan asarni sahnalashtirish uchun teatrning yetakchi yakkaxonlari ish yuritishadi. Ularning qatorida xalqaro tanlovlar laureati Gleb Kim ham bor. Gleb musiqa maktabida ta'lim olishni juda kech boshlaganini eshitgan odam ajablanadi. U 14 yoshigacha hali nota nimaligini bilmasdi. Qahramonimiz aytishicha, san'at yo'lini o'zi tanlagan va xato qilmagan. Моя история, как бы то ни было, лишена романтики.
Mening hayotimda romantika yo'q dek, boshqalardan ortiq joyim ham yo'q. Shuning uchun ham ulg'aygan vaqtimda musiqa maktabiga bordim. Endigina 14 yoshga to'lgandim. Keyin esa bu sehrli olam meni ortidan ergashirib ketdi. To'xtay olmadim. Shu tariqa Bishkekdagi 5-chi musiqa maktabini tamomladim. Keyin konservatoriyaga o'qishga kirdim. Musiqaning boshqa janrlari yosh va iqtidorli qo'shiqchini qiziqtirmadi. Opera va faqatgina opera, dedi u. Bir vaqtlar Gleb xalq qo'shiqlarini ijro etuvchi jamoada ishlab ko'rdi, biroq bu havas uzoqqa bormadi. Qo'shiq dramatik o'ziga xoslik, simfonik musiqani o'zida uyg'unlashtirgan murakkab sintetik janr sifatida operaga juda qiziqdim. U juda istiqbolli soha. Shuning uchun ham aynan shu yo'nalishni o'zlashtirish uchun kuch sarflashim kerak degan qaror qabul qildim. Estradani hech qachon yoqtirmaganman. Xalq qo'shiqlarini yaxshi ko'raman, ammo operani cheksiz darajada sevib qoldim. Vaqtida talaygina qiyinchiliklarga uchraganini Gleb jilmayganicha eslaydi. Ayniqsa uning umrimni operaga bag'ishlayman degan qarori yaqinlarini qattiq hayratlantirgan. Отец военный инженер, мать преподаватель английского и русского языков. Otam harbiy muhandis, onam ingliz va rus tillari muallimasi. Yaqinlarimdan faqat opamgina musiqa maktabida ta'lim olgan. Mening kasb yo'limni tanlashim yaqinlarim uchun mutlaqo yangilik bo'ldi, biroq ular meni qo'llab-quvvatladi. Qarshilik qilishmadi, faqatgina yana bir marta o'ylanib ko'rsang bo'lardi, deb maslahat berishdi. Operaning ichki olami bilan Gleb o'smirligida tanishgandi. 15 yoshga to'lgan vaqtida turli teatr postanovkalarida qatnasha boshladi. Shunday esa-da opera va balet teatri sahnasiga ilk marta chiqib, Aida operasini ijro etgan vaqtini hech qachon unutmaydi. Vaqt o'tishi bilan Glebga kichik partiyalarni ishonib topshira boshlashdi. Konservatoriyani bitirgandan keyin esa u Qirg'izistondagi yagona opera va balet teatri truppasiga qabul qilindi. Qahramonimiz ishga kirishi bilan Giuseppe Verdining Traviata operasidagi Jorj Jermon partiyasini ijro etdi. Bu mening birinchi va eng sevimli partiyalarimdan biri. Bosh qahramon otasi Jorj Jermon obrazini sahnaga olib chiqish men uchun qiziqarli edi. Chunki o'sha vaqtda atigi 19 yoshda edim. Biroq 45 yoshdagi kishining rolini o'ynashim kerak. Fiziologik faktor va ovozim muvofiq kelmaydigan degan. Ammo spektakl muvaffaqiyatli o'tdi. Hozir ham mana shu partiya menga biriktirilgan. Aytmoqchi, yaqinda biz ushbu partiyani xorijlik artistlar bilan birga ijro etdik. Как раз пели этот спектакль с иностранными певцами, гастролерами и дирижерами. Gleb kim chiroyli va boy bariton sohibi. Shuning uchun ham u sahnada jasur qahramonlar rolini yaxshi o'ynaydi. Sahnaga chiqqanidan buyon muvaffaqiyatga yetishi oson emasligini tushunib yetdi. Shuning uchun u muntazam izlanishda. Men Moskvaga borib o'z bilimimni oshirdim, ammo ijod sohasida hali o'sishim, tajriba to'plashim kerakligini yaxshi bilaman. Moskvada ekanman, Milandagi La Scala teatri akademiyasida stajirovkadan o'tishga yo'llanma oldim. Shu tariqa taniqli ta'lim markazida ishlab ko'rdim. Shundan keyin o'z teatrimga qaytdim. Moskvadagi ustozim Sovet ittifoqi xalq artisti Vladislav Arkadievich Vereshnikov edi. U dunyoga dongi ketgan bariton, katta teatrda ham, boshqa taniqli teatrlarda san'atini namoyish qilgan. Men ana shunday buyuk shaxsdan saboq olganman. Uning o'qitish uslubi ham o'zgacha edi va bu muddat rivojlanishimdagi alohida bir davr bo'lgan deb ayta olaman. Учился я у него. Там обучение сильно отличается от нашего. Я могу сказать, что мне это дало определенный, так скажем, вектор развития. Qo'shiqchining aytishicha, har bir ijodiy ishda qiyinchiliklar bo'lishi aniq. Opera olamining ham o'ziga xos jihatlari bor. Operadagi ishning murakkab jihati, u yerda hamisha hayajon ichida bo'lasiz. Ayni vaqtda muhim masala vokalni ham aytish lozim. Bu soha ham aql, ham zakovat, ham yuksak darajada did bo'lishni talab qiladigan asl san'at. Yangi aytiladigan ulkan materialni yodlab olish zarur. Shunchaki yodlash emas, ayni vaqtda orkestrni tinglab, dirijor harakatini tushunish, sahnadagi hamkorlarga yordam berish, o'z rolingni mohirona ijro etish ham zarur. Ya'ni sintez zarurati deganimning ma'nosi shu. Sahnaga chiqasan bajarib qaytasan. Shuning nimasi murakkab deydigan odamlarni umuman tushunmayman. O'zlari ham bir sahnaga chiqib ko'rsa edi, o'shanda qanday san'at ko'rsatishlarini tomosha qilardim. Buning uchun o'qish o'rganish zarur. Ha, biz umr bo'yi tinmay o'qiymiz. Hissiyotlari bilan ham bu juda murakkab ish. Yakkaxon nomini oqlash oson emas. Birovlar 5-6 yilda professional darajaga chiqaman deb o'ylaydi va adashadi.
Shu bilan birga Gleb yirik rolni yodlab olish va sahnada ijro etish uchun kamida yarim yil zarurligini aytadi. Keng ko'lamli, teran mazmunli spektakl bosh partiyalarining ijrochilari esa 1 yildan ziyod vaqt tayyorlanar ekan. Ayni vaqtda materialni musiqa bilim yurtida yoki konservatoriyada o'rgana boshlagan bo'lsa ham, teatrga kelganda unga o'zgarishlar kiritiladi. Keyin esa miridan sirigacha yodlash zarur. Artist bir voqeani hikoya qilayotganida biror narsani unutishi mumkin. Biroq kuylay boshlashi bilan hammasi xayolida jonlanadi, deydi Yakkaxon. O'z ishining mohir ustasi bo'lgan iqtidorli shaxsning bu fikrini biz ham ma'qullaymiz. Дорогие друзья, сегодняшнюю программу мы посвятили замечательному. Aziz teletomoshabinlar, bugun biz qobiliyatli insonlar, sahna sultonlari ijodi haqida so'z yuritdik. Kelgusi ko'rsatuvlarimizdan biri esa albatta sahna malikalariga bag'ishlanadi.